Ana endi hurmat bilan, ehtirom bilan, oilaning farzandlarining o'zining orzulari bor. Yuraklarining top-tubiga ko'mib qo'ygan niyatlari bor. Muqaddas aya, keling oldimga, kela qoling. Qani marhamat. Sabohat xon, Mehrinoz xon, Munisa xon, Hadiqa xon, Mohdil xon qizlaringizni, Umidjon o'g'lingizni. Kelin poshangizni ham taklif qilamiz. Avvalambor tavrik so'zlarini sizga tarannum qilishdan oldin Olot tumani yangiliklari kanali admini Umidjon Abdullayevning sizday inoq do'stiga, sodiq do'stiga tabriklari bor. Onajoningizga tabriklari bor. Ushbu tabriklar onajoningizni onalariday ko'rishlari, uzoq umr tilashlari bilan boshlanadi va ularga atalgan she'rlar bilan albatta. Onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha boshingiz to'ydan chiqmasin. Ba'zan dunyo tushunmaydi g'amlarimni. Ba'zan dunyo tushunmaydi g'amlarimni. Hech kim bilmas ko'nglimdagi kamlarimni. Berkitsam ham ko'zimdagi namlarimni. Nima bo'ldi bolam deya onam kelar. Boshim silab bag'riga bir bosmoq uchun. Shirin so'zlab qalbimga o't yoqmoq uchun menga kelgan dardlarni olmoq uchun nima bo'ldi bolam deya onam kelar. Hasratlarin, alamlarin bir chet qo'yib, nolmasdan taqdiriga barin yoyib, mahzun bo'lsam, bir jonini ming bir uyib, nima bo'ldi bolam deya onam kelar. Olislarda o'kinchimni hislar qilib, holatimni ovozimdan olar bilib, bor mehrimni ko'ngil degan joyiga ilib, nima bo'ldi bolam deya onam kelar. Hurmatli mehmonlar, qadrli davramiz qatnashchilari. Ona joniga uzoq umr tilab, ularning 100 yoshlarga kirishini istagan farzandlarining onajonlariga atalgan sovg'alarini qabul qilib olamiz. Onajon, marhamat. Shu onajonlarimiz uchun marhamat. Onam kasalman demay, hech bir insonni onajoni kasal bo'lmasin. Marhamat, birgalikda qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz.